Bunda 3 parashifaga chiqsak, NFT degani non-fungible token. Nimaga 3 ta 7 li nomerlarni qimmatga sotib olishadi? Chunki o'zi ular kamda unaqa nomerlar. Jay-Z Rishalada mijoz yilligiga qilib bergan proyektda qancha pul sizlar ketkizdinglar va qancha overall chiqdi? $50 tushgan narsani. И сейчас очень много всякого цифрового контента продаются за огромные деньги. NFT. Салам, YouTube. Мен ісмам Амир. Ушбу янги лайхамызда санге қызықарли боян мавзулеге профила билан ойдалик ртамз. Bugun esa NFT haqida gaplashamiz. Agar senga ham shu mavzu qiziqarli lekin unclear bo'lsa, keep watching. Assalomu alaykum Sardor aka. Qanaqa qilib Amerikaga bordingiz va shu IT biznes industriyasiga aralashib qoldingiz? Tak, men ismim Sardor. Rahmat taklif qilganingiz uchun. Men 8 yildan beri Amerikada yashayman va texnologiya industriyasiga kirganim ga 3 yildan oshdi. O'zbekistonda men o'sha payt 1-kursda Turin litseyida o'qirdim va Westminster universitetini podkursida o'qirdim. O'shanda topshirganmiz har xil kollej deydi, anda Britaniyada high schoolni o'sha kollejdagi topshirib chiqqanmiz, agentstvo bilan ishlaganmiz bu yerda. I biz so'ramagan bo'lsak ham, ular nimagadir Amerikaga ham dokumentlarimni, hujjatlarimni jo'natib qo'ygan ekan. Shu sababli уже Britaniyada kollejni tanlab, scholarship yutib, уже tayyor bo'lib viza olaman deb turgan paytim, oxirgi moment menga приглашение kelgan Amerikadan, bitta xususiy maktabdan 11-sinfga katta scholarship berishgan. O'sha taklif bo'lgan sababli uydagilarim davay Amerikaga borgan deb jo'natishgan. Shunaqa qilib Amerikaga tushib qolganman. Kaliforniyaga ketaman deb turgan paytim, nimadir sabab bo'yicha nimagadir New Yorkni tanlaganman. Electrical Engineering факультетiga kirganman. И men shuni bildim, что программированиеga berilmas ekan. Tushunganman, что biznes qilish uchun birinchi navbatda biznesdagi skill kerakda. O'tta IT biznes qilsam, bu baribir biznes. Birinchi navbatda bu biznes, keyin IT. Men biznes fakultetiga switch qildim. Lekin keyin tushundimki, universitetga kelardim-da, o'tta biznes qilishni o'rgatishmasdi-da, biznesni yaratish emasdi. Biznesda kimnidir qo'lida ishlashni o'rgatishardi. Вот when you going to be working for a company the boss said that professorlar i shunaqa chusta bo'ladi, shu nimayman, shuncha yana universitetda o'qiyman, vaqt ketkazaman, pul ketkazaman, men bitta boshqa ishlar qilmayapman. Menda har doim ideyalar bo'lardi biznes qilishga. O'shalar qolib ketyapti-da, men bitta 4.0 GPA qilish uchun men shuncha darslar qilib yuramanda, yana ular menga when you work for a company deb boshlayapti darsdim, jahlim chiqardi. O'zi ham biznes qilmagan umrida-da u professorlar. Keyin O'zbekistonga qaytganimda aytganman o'digilarga, universitetdan ketmoqchiman, chunki menga yoqmayapti. Men biznes qilmoqchiman realni. O'shatda IT da emas, no men logistika sohasida biznes qilganman. Keyin u logistika biznesi sportivne pitanie, sport nutrition biznesiga o'tib ketdi. O'sha yerda men bitta strategy qildim. Именно уже ishlab kelayotgan sport nutrition distribution biznesiga men partner bo'lib kirdim. То есть o'zim noldan boshlamadim-da. Men o'tta supply side'ni уже bilardim-da Amerikada. Men как Amerikadagi partner bo'lib qoldim u biznesda. И shuna qilib yarim yil ichida realni bitta biznes boshlab oldim. Уже прибыльный biznes. NFT qanday paydo bo'ldi va nima bunga yo'l ochib berdi? Xo'p. O'zi NFT so'zini va konseptini ochishdan oldin birinchi Web 3 degan bitta monsterni ochib chiqishimiz kerak va Web 3 dan oldin birinchi Web 1, Web 2 va o'sha tarixini ochib chiqishimiz kerak. O'zi qanaqa Web paydo bo'ldi? Web nima? Bu internet nima? Internet birinchi 70-yillarda adashmasam, как Cold War paytida военное оружие bo'lib yaratilgan texnologiya. Amerika bilan Sovetski Soyuz urushayotgan paytda Amerika shuni yaratgan. O'zi tarixda qarasak, urush paytida ko'p yangi texnologiyalar paydo bo'ladi va internet ham shu urush paytida paydo bo'lgan texnologiyalardan biri. Keyin 90-yillarda buni publikaga ochishni qaror qilishdi. Shunaqa zo'r narsa ekan, tez informatsiya o'tkazsa bo'lar ekan Sputnikdan. Endi odamlarga beraylikchi degan g'oya paydo bo'ldi. Shunaqa qilib tarixda
веб-1 пайда болды. Бірінші интернет. Алоқа тез бүтін дүние бойынша өте деген алоқа пайда болды. Енді ол пайда ұнчалық тез болмаған. Но бірінші интернеттегі концепті бұл шу Netscape компаниясы мысалы үшін алсек. Бірінші веб-браузер болған. Шы интернетті, қазіргі интернетке қарасек, umuman boshqacha bo'lgan. U umuman primitiv holatda bo'lgan. Nimaga? Chunki informatsiya bir tarafga ketgan. Siz internetga kirasiz, www.ubu.xyz.com ga kirasizda, o'sha yerda faqat informatsiyani o'qiy olasiz. Asosan bu tekst bo'ladi yoki tam kartinkalar bo'lishi mumkin, lekin siz o'tgan informatsiya bera olmaysiz. Faqat bir tarafga internet ishlagan, kim shu saytni yaratsa, o'sha saytda informatsiya sentralizovani shu odamda bo'lgan. Siz o'tta saytda hech narsani o'zgartira olmaysiz, faqat kirib faqat o'qiy olasiz. Skachatsa ham qila olmaysiz. Shunaqa bo'lgan internet. Keyin internet ham evolyutsiyadan o'tdi. 2003-2004-yillarga qarab kelayotganimizda yangi uje texnologiyalar paydo bo'lishni boshladi, Web2 paydo bo'lishni boshladi. Web2 bu primerlari eng katta bu YouTube, Facebook, Google paydo bo'ldi. Nimaga bular hozir eng katta kompaniyalar? Chunki u yerda peer-to-peer texnologiyasi paydo bo'ldi-da. To есть internet endi ikkita tarafga ishlashni boshladi. Siz nafaqat kirib informatsiya ola olasiz internetdan, siz informatsiya bera olasiz. Va Facebookni bunday olib qarasak, eng katta media kompaniyasi hozir, lekin o'zini bitta ham yaratgan kontenti yo'q o'zini. Hammasini odamlar yaratadi, odamlar odamlarga bir-biriga informatsiya ulashadi va Facebook bu prosta most bo'ladi. O'rtada turgan facilitator. Shu sababli Web2 bu как true internet concept bo'ladi. Peer to peer finally we're getting rid of middlemen. То есть o'rtadagi turgan oldin qanaqa informatsiya spread bo'lgan. Siz televideniyega chiqishingiz uchun birinchi CNN yoki Fox yoki yoshlar kanali direktoriga borib, iltimos mana olinglar, men televizorga chiqmoqchiman. U yerda o'rtada turgan o'rtakashlar bo'lganda, birinchi marta endi informatsiya demokratiyasi bo'ldi-da. Siz lubo odam mana hozir TikTokda ham popularni bo'lib ketsa bo'ladi, o'zini qo'lida hammasi-da, kuch. Lekin shu peer-to-peer texnologiyada risklar ko'proq paydo bo'lganda, aldash. Da, endi albatta o'rta sentralizovanni vlastlar bo'lmagan, o'shanga shu sababli ham regulyatsiyalar kelib, mana O'zbekistonda ham TikTokni yopib qo'yishdi. Bunda olib qarasak, internetni o'zi birinchi pionerlari shu g'oya bilan ochganki, internet demokratiya olib kelsin, informatsiya demokratiyasi bo'lsin. Lubo odam lubo informatsiyani tarqata olsin va xohlagan odam xohlagan informatsiyani ola olsin degan konsept bo'lgan, lekin afsuski shu bir tomondan da bizani security uchun qilingan bo'lishi mumkin, lekin ikkinchi tarafdan bu как раз shu demokratiya konseptiga qarshi chiqyapti-da. Baribir sentralizovan informatsiya bo'lib qolyapti, baribir shu Facebooklar, Googlelardan zavisit qolamiz va davlat ularni regulyatsiya qilyapti. Shu sababli yangi yosh pokoleniya yana aytdi, yo'q, bo'lmaydi bu internet bizaga. Bizaga TikTok kerak, bizaga TikTok ham daraja kerak emas. Biz o'zimizga TikTok bo'lmoqchimiz, biz o'zimizga tarqatmoqchimiz informatsiyani va informatsiyamiz o'zimizga tegishli bo'lish kerak degan g'oyalar paydo bo'ldi, lekin bu uchun hali texnologiya tayyor emas edi. Lekin 2009-yil blockchain texnologiyasi paydo bo'ldi. Bitcoin birinchi paydo bo'lganida, Bitcoin shu blockchain texnologiyasida yozilgan kriptovalyuta, lekin blockchain texnologiyasi bu realni hayotda tarixda birinchi marta internetga demokratiya olib kela olish imkoniyatini yaratdi. Chunki u yerda real decentralization paydo bo'ldi. Bu degani hozirgi internetda Web2 bo'lsa ham, peer-to-peer bo'lsa ham man vroje o'zim kontent yaratib sizga olib kelyapman. O'rtada CNN yoki yoshlar kanali turmayapti yoki O'zbekiston kanali turmayapti, lekin Facebook turibdi. A Facebookning kuchi bor. Ertaga mana Trumpning akkauntini ham o'chirib qo'yishsa Twitterda, xuddi shunaqa lubo akkauntni o'chirib qo'ysa bo'ladi va siz o'zingizda kuch bo'lmaydi. A blockchainda bu narsa yo'q, chunki u yerda detsentralizovan bo'ladi. Bitta kompaniya vladeyt qilmaydi va hamma o'zining informatsiyasi bilan o'zi vladeyt qiladi va o'zi xohlaganicha tarqatadi. Va shu sababli ham NFT shu blockchain texnologiyasida qurilgan bitta konsept. NFT nima kuchi bor? NFT da siz endi unda ochib rashfaga chiqsak, NFT degani non fungible token. Bo'ldi, shu bilan gapirsak bo'ladi.
Non-fungible token, чем дилер? И следующий вопрос. Там. Я дальше хотел поставить, это была шутка. А, да? Да. Нет, non-fungible token, не деген озы. Устали деткенде, не взаимозаменяемый деген. Буны узбек тілді тәжімасын білмеймен, лекен адди садды қылып чынтыргенде де, бу как оригинал дейді, мені. Пекин фабричный масты. Бу оригинал. Енді хайотты, мені маше iPhone оригиналыген қаттан чын сей болады. Ну, қарап, тейшерас, ами Apple-да чықа, реально Apple продукты, оны подделка қылыш. Невозможно. Или там этилик, там Амир Тимурны хайкалы скверда турган, сиз беласиз, бу битта дона, буна башка йок, яки там дунёда Куранны ўзи оригиналы 6 та донами шунака бор бўлса, ўшани беласиз қатталигини музейда бориб кўра оласиз. А виртуал дунёдачи, виртуал дунёда қанақасига битта нарсани оригиналлигини билсак бўлади, текширсак бўлади. Олдин ҳеч қандай унака имконият бўлмаган, чунки сіз бітті нәрсені виртуал дүниеде яратсаңыз, бұл 3D модель болады ма, рәсім болады ма, яки документ болады ма, оны миллионды копия қосаң болады, кімдер запись қосаң болған, кімдер скачать ам қыса болған, скриншот қылып, халиян бұл возможность бар. Лекен, енді NFT технологиясы блокчейнде болған сәбәпли, блокчейнді күші білен, сіз қайсыдыр копияны именно шу оригинал ма, ма текшірсез болады. Бұл как электронный сертификат. Ва блокчейнда болған сабапли, оны бұзып болмайды, хеч кім бұзамайды, хеч кім хакерлі кіріп сындырамайды. Мысал үшін, сіз любой нәрсені NFT-ге айландырсыз болады. Бұл UIs ма, яки бітті виртуальный картинка ма, шы нәрсені NFT-ге айландырсыз болады. Ва бұны блокчейн технологиясыда верификация қылып, текшірсе болады. Шу NFT-ні күчі, дәлші очсек болады, қанақы развиваться қылады Өзбекистанда. Başqa suallarınız bolsa. Bilishimcha Miami'da o'zingiz jamoangiz bor. Ular bilan ulgurdinglarmi qanaqadir NFT proyektlarni yaratib yoki sotishga? Biza kompaniyamizda aytganimizdagi IT outsource bilan shug'ullanamiz, то есть bro keladi bizaga, biza podключ deganda yasab beramiz shu produktini. Bizaga o'tgan yildan boshlab juda ko'p klientlar kelishni boshladi, o'zining NFT proyektlarini zapuskat qilayotganlar. Bizani bitta klientimiz bor edi, u именно shu Web3 va blockchain kriptovaluta space'idagi eng katta influencerlardan biri, 300 mingtadan oshiq follower bor Facebook'da, YouTube'da. Shu odam bizga keldi va bizga men NFT o'zimni NFT'larni zapuskat qilmoqchiman, mana menda уже kartinkalar tayyor. Art tayyor, faqat menga bitta o'zimni proprietary website kerak, uni dizayn qilish kerak va NFT minting texnologiyasini yaratish kerak deb bizga zadacha qo'ydi. Biz polnishib podключ qilib berdik bu narsani. Coco Loco degan proyekt, ko'rsatiladi, prikolni anu. U bitta palmani chizib qo'yganda, shu palmalarni rasmini sotdi. Cardano blockchainida qilib berdik bu narsani, chunki unga Cardano yoqadi. I Cardano'ni gas fee degan narsa bor, topliva annasi kam, rasxodi kam. Shu sababli biz polnishib dizayn qilib berdik, zapuskat qilib berdik va juda ham uspeshniy zapusk bo'ldi bu. То есть NFT'ni sotishga ham, sotishga qo'yishga ham pul to'lash kerak. Da, sotishga qo'yishga pul to'lash kerak. Endi siz OpenSea da qo'ysangiz bo'ladi, boshqa platformalarda qo'ysangiz bo'ladi, u yerda ham o'zini transaction fee'lari bor. Yoki o'zingizni saytingizni qilsangiz bo'ladi. Web uchun shunisi kuchli tarafi zo'rki, hech kimdan zavis qilmasdan o'zingizdan prямой internetga qo'ysangiz bo'ladi. Biz o'sha yo'l bilan ketdik. Faqat bitta-bittalab odam keladimi yoki kompaniyalar ham keladimi sizlarga? Yo'q, hech kim ograniчить qilmaydi buni, aslida kompaniyalar ham kelsa bo'ladi. Ну, основном NFT-ni hozir ko'p blogerlar qilyapti, ko'p mashhur odamlar qilyapti. O'shanga mana bizani birinchi klientimiz ham osonroq, chunki уже auditoriyasi bor. Va bu proyektdan запуск bo'lgandan keyin 1 soat o'tmasdan hamma sotilib ketdi. Limitirovanni bo'lganda bor yo'g'i 5 mingta dona NFT bo'lgan. Har biri fiksirovanni 150 Cardanoga sotilgan. O'sha payt почти $450 pul edi, bitta donasi. Lekin qiziq tarafi nimadaki, NFT bu smart contract yozsangiz bo'ladi ichiga. Shunaqa kontrakt yozib qo'ysangiz bo'ladi, что qaysidir olingan aynan NFT-ni kolechstvosi ograniчены. Qaysi biridan 500 ta dona, qaysi biridan 100 ta dona, qaysi biridan bor yo'g'i 5 ta dona, eng redkisi 5 ta dona. Lekin qiziq tarafi nimadaki,
Вот такая лотерейная система была. С сотого откем пойти. Случайным образом, random number generator, сізге любой чудо-гибитте NFT не берады. Одам лишь у них зах пьет, да? И хоза был популярный метод запуска NFT. То есть random битта сюча, да? И сізге любой чудо больше могу. Вот те обычный standard bar, KM bar. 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 То есть rare legend. Да, rarity сана өзіз регулировать қылшы мүмкін де. И хамақ шуңге қызықады де, why манге қазір rare чып болса дейді де. Енді отты likelihood әнші пас сізге именно шу rare шу. Лекен біттасыге ең gold, platinum gold там насасы шып қалды де. Ұшаны сразу ұшат күні өзі де $40,000 сатты. $950 түшкен насаны $40,000 жойда сатты. Оны OpenSea деген площадкада сатып алды де. Енді оны басқа көрді ме, яна ем қызығып кетті де. Вай, менім аламын, менім аламын. То есть хайп шұндан басталды де. Адамларға хайп қылу үшін не керек? Эксклюзивность керек де. Мен Өзбекстанда немеге 3-те 7-лік номерлерді қымбатқа сатып алышады. Чүнки өзі ол кем де, онақа номерлер. Сізде болса, басқасында жоқ. Шұнге адам қызығады, бұл human psychology. Like, we want rare things, де. Шунга ҳам одамлар, вай, бу ўзи кам экан деб қизиқиб $40,000 ҳам кимдир олди. Чунки у $40,000 сотиб олса, ўзи 5та дона дунёда бор, бундан бошқа йўқ де. У картинкаси унга ёқадими, палмани ёқмайдими, холоси деворга осиб қўйиш ҳам мумкин. Уйга келган одамлар, вай, санда мана шунақа дунёда 5та экан, санда экан де именно шу деди де. Ёки печать қилмасдан кўплар ҳозир аватаркасига қўйиб қўяпти. Сизда ҳам адашмасам, ўзида аватаркас бор. Бу дегани мен мана шу NFT-ни холдираман дегани де. Өткенде utility yozib qo'ysa bo'ladi, har xil там контрактlar yozib qo'ysiz bo'ladi. Kimda key mashi gold bo'lsa, там NFT ni sozdatchilar bilan там sayohatga borishi mumkin yoki uyida progulka qilishi mumkin yoki 30 minut FaceTime'da gaplashishi mumkin degan narsalar ham yozib qo'ysiz bo'ladi. Ilaji royalty yozib qo'ysiz bo'ladi. Har safar sotganingizda sizga qanaqadir dola kelib turadi, chunki siz birinchi bo'lib sotib olgansiz. Hozir ashulalarni ham NFT qilib sotishyapti. Zo'r taraf shundaki, oldin bitta odam ashulachi bo'lsa, ashulasini chiqarish uchun apaja labellarga borish kerak edi. Mana bilsangiz, Jay-Z ko'p ashulachilarni ko'targan Amerikada-da. Jay-Z rishalada, Jay-Z da o'tadi hammasi. Hozir mana Spotify bu narsani sindiryapti. Spotify'da independent artistlar kirib o'zi muzikasini distribute qilsa bo'ladi. To'g'ri, masalan, Black Star'ga borishim kerak emas. Borish kerak emas. Endi qarang, qanaqa tez rivojlanyapti-da narsalar. Spotify labellarni sindirishni boshladi-da. Hamma wow, Spotify zo'r, endi prima ishlayman deyapti-da. Endi Spotify ham sindirishyapti. Endi Spotify ham kerak emas. Siz NFT yaratib, o'zingiz chiqazib olsangiz, ashulangizni webga. Siz o'zingiz xo'jayin bo'lasiz. Unga-da label ham kerak emas, Spotify ham kerak emas, platforma ham kerak emas, hech narsa kerak emas. O'zingizda server qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi-da. O'zingizning kompyuteringizda serverda tursa ham bo'ladi. O'zingizga o'z xo'jayinsiz. Yo'qki shunaqa zo'r kontraktlar yozib qo'ysangiz bo'ladiki, kimda-kim sizni endi ko'tarilayotgan kan artist bo'lsangiz, masalan, uchun aytaylik, siz начинающий рэперсиз-да, или там Ed Sheeran-ni bilsangiz, oldin anulada proходlarda ashula aytib yurganda, hech kim Ed Sheeran-ni tanimagan. O'sha payt agar Ed Sheeran hozir ko'tarilayotgan paytda bo'lganida, tasavvur qiling, Ed Sheeran birinchi ashula chiqazdi-da, o'shani 100 ta dona ekzemplarda NFT qilib sotdi. Birinchi fanatlari Ed Sheeran-ga ishongan fanatlar bor yo'g'i $100 o'sha ashlasini original kopiyasini sotib olishga ega-da. Endi tasavvur qiling, o'sha Ed Sheeran'ning birinchi ashlasini sotib olgan fanatlari, u hali hech kim bo'lmagan paytda bor yo'g'i $100 sotib olgan odamlar 100 ta donani $100 sotsa, unga $10,000 o'sha payt qanaqa katta pul bo'lgan bo'lardi. Zato hozir har bir donasini $100,000 ham sotsa bo'lardi o'sha odamlarga, fanatlar ushab turib. Ilaji qanaqadir eksklyuzivni Ed Sheeran'ni fan klubiga kirish imkoniyati yozilgan bo'lishi mumkin o'sha NFT'da. To'y smart kontraktlar bor. Bu narsani qog'ozda qilib bo'lmaydi-da. Chunki kuchi yo'q bu narsani. NFT'da onlayn qilsa bo'ladi bu narsa. Masalan, rasmni ham, shu muzikani ham boshqa odamlar ko'ra oladi-da. I bu plagiat hisoblanmaydi. Yo'q, mana plagiat hisoblanadi. Скачать qilsangiz nilegalni anu qilsa bo'ladi. Torrent degan narsalar bor. К сожалению, mana shu web uchida shu narsalar ham bo'ladi. Lekin originalligini dokazat qila olmaysiz-da. U скачать qilsangiz, mayli eshitsangiz bo'ladi. Unga ham qanaqadir security
anula chiqsa kerak deb o'ylayman. Atslashka qiladigan va plagiatlarni o'chib tashlaydigan internetda. Endi bu narsa ajralli tema. A tak hozirda NFT ning kuchi shundaki, именно эксклюзивность yarata oladi-da. Virtual narsalarga birinchi marta tarixda эксклюзивность kirish imkoniyati paydo bo'ldi internetda. Bunaqasi tarixda bo'lmagan. Endi hozirda NFT-larda ko'pincha kartinkalar sotish, JPEG-lar sotish modni bo'lib qoldi. Mana aytganimdek, bizani klient ham palmalarni rasmini sotdi. Lekin NFT это не только про картинки-da. NFT bu любой narsani NFT qilsa bo'ladi. Mana aytaylik, mashi divan, mashi intervyuda, masalan, uchun aytaylik, tam 10 milliardda birinchi prosmotr bo'ldi. Bo'lib ketsa, istorik intervyu bo'lib ketsa, mashi. Mashi divanni ham NFT qilib sotsa bo'ladi-da. Chunki это тот самый диван, на котором мы сидели desa, uni sotayotganda redki ekzemplyarlarni ko'rsa bo'ladi. NFT da yana uylar ham sotildi Miami'da. Uy sotildi. Fizik uy NFT qilib sotildi birinchi marta. Endi o'sha uy bo'sh turish kerakmi? Yo'q, любой odam hozir oddiy uy sotib olganingizdagi sota olaverasiz. Просто sizga как ownership sertifikatini NFT qilib beryapti-da. Blockchain da registratsiya bo'ldi. Mana Amir Sardorga shu uyni sotdi degan transaksiya blokcheynda bo'ldi. Endi men любой payt dokazat qila olaman, mana mashu, anu uy meniki, mana blokcheynda dokazatsiz bor deya olaman. Endi zakonodatelnik tarafdan hali bu kuchga kirmagan, lekin sekin zakon tarafdan ham kiradi. Ну, самое главное transaksiya registratsiya bo'ldi va bu transaksiyani hech qanaqa korrupsionniy davlat o'chib tasha olmaydi. Aytaylik, mana qanaqadir Gvatemalada bo'lganimizda, u yerda korrupsiya kuchli. Siz menga uy sotdingiz-da, ertaga amakingiz notariusda ishlasa, borib amakingizga aytasiz-da, "Amam bunga uy sotganimni o'chib tashlanglar, men qaytib olmoqchiman uyni desangiz, shu narsani qila olasiz-da, u yerda." Agar blokcheynda bo'lganida, amakingiz ham hech kim vechat qila olmasdi. Uchinchi tomon qo'shilmaydi. Qo'shilmaydi, u yerda peer to peer, настоящий odamdan odamga transaksiyani verifikatsiyasi avtonomniy bo'ladi. DAO degan narsa bor, decentralized autonomous organization. Endi u ham ajralli tema. Ну, шунда кучи. NFT-ларни шунда кучи. Это не только про картинки, бу келечекда ҳама нарса олиб сотиш, транзакциялар, арендага олиш, сотиб олиш ҳама нарса NFT-да ўтади, блокчейнда ўтади. Энди бу как раз мета дунёга, веб-3-га қадам киришимизга. Бу битта қисмида мета дунёни. Чунки мета дунёда 100% ҳама нарса блокчейнда бўлади. Чунки ҳама транзакциялар ўтди верифицироваться қилади, чунки бу 100% онлайн дунё. Endi eng qiziqarli qismiga o'tamiz. Mijozingizga qilib bergan proyektda qancha pul sizlar ketkizdinglar va qancha overall chiqdi? Bizani biznesimiz yaxshi tarafi nimadaki, u klient pul topsa ham, topmasa ham bizga bu servisimizga pul to'lash shart kontrakt bo'yicha. Biz oldindan pulni olamiz. Hozirda NFT yaratish paketlarimiz 10 ming dollardan vishi boshlanadi. Agar artini yaratsak, undan ham oshiq 100 ming dollardan oshishi mumkin. Klientga tushgan narxi obshiy bilmayman, chunki biz NFT ni o'zini chizib bermadik. Biz texnologiya tarafini faqat yaratdik, to'y sayt dizayn, tam zapusk i minting prosesini biz yaratdik. O'sha payt pilotni proyekt bo'lgani uchun endi bizani kompaniya doza chekli 25 ming dollardan vishi boshlanadi, no biz pятизначный цифрага qilib berdik, to'y 5 ming dollar atrofida biz oldik klientdan, просто как символично qilib. U topgan puli lekin ancha ko'p bo'ldi. Почти миллион долларов пул ishladi o'shandan. 1 soatdan kam ichida 750 ming dollarlik NFT sotildi. Bitta don. Yo'q, obshiy 5000 ta NFT'sini fiksirovanni shu 450 dollardan sotgan bo'lsa, o'sha paytki kurs bo'yicha 750 ming dollar ishladi. Hozir bu NFT Cardano da 3 barobarga bo'lasiz. O'sha payt deb 250 ming Cardano'li sotdi. Endi u Cardano'sini sotmaganda, endi qarang-da, Cardano 10 dollarga chiqishiga ishonadi. Agar Cardano 10 dollarga chiqsa, 2.5 million dollarga aylanadi o'sha pul. Cardano bu kripto kriptovalyuta, da, i o'zini blokcheyni ham bor Cardano. Bo'lsa, sizlar ketkizgan pulinglar to'chni bilmaysizlar, lekin u ketkizgan pulni to'chni bilmayman. Ну, ketkizgan bo'lsa, atsili 20 ming, 25 ming ketkizgan. Ну, unda kolossal uspeh bo'lgan sababi, chunki unda уже 300 mingta follower bor edi. Hozir siz borib unaqa pulga chiqsangiz, unaqa pul ishlamaysiz-da. То есть, agar followerlar bo'lsa, bu unaqa risk katta bo'lmaydi. Sotamanmi, sotmaymanmi? Hozir hype-da. O'shanga ham mana O'zbekiston to'g'risidagi gapirsak, bitta forecast qilsam bo'ladi. Bu yil bizda ham boshlanadi bu narsa. Katta followerlar bor, bloggerlar, ashulachilar,
актерле озен NFT-ларне запускать хлалиде, етилик там DJ Pilgrim, танидеде, уше каждо ашласане NFT чкашчим оконде. Мен гарантия беремен, хотя бы 100 адам топаледе, уше 100 дана кабрайт rare чкашсе, уне ашласане тотал, ма озма маген болардем. Чунки кем насталгия болнеде, бизе шу DJ Pilgrim ашлаларде озкемзе, 10 йилдан кейин бу как collectible боп қолади, вау, ма ашласа ма сотмоқчиман деб. Kimdir mendan 10 barobar, 20 barobar qimmat sotib olishi mumkin. Yoki men prosta uyimda saqlashim mumkin. Virtual uyimda. Virtual vselennada. Как show off qilaman. Mana menda mana shu DJ Pilgrimni birinchi ashurasi men sotib olganman deb. Demak, shu NFT-larni faqat kolleksionerlar olar ekan-da? Yo'q. Birinchi o'zi bozorni boshlagan odamlar-da kolleksionerlar bo'lgan, chunki u yerda именно shu rarity degan narsa bor. Lekin odamlar qatta pul bo'lsa o'shanga yugradi. Bu yerda pul bo'lganini sezib qolgan odamlar, уже коллекционер bo'lmasa ham, aytganimdek shu 100 450 dollar asot qildi-da, unda shans bor 40 000 dollarga sotish. Ushu uchun как перекупщиклар, трейдерлар ham kirib, hozir shunda pul ishlayotgan bolalar ham bor. Bilishim bo'yicha O'zbekistonda ham уже million dollardan oshiq ishlagan перекупщиклар ham bor, bolalar. То есть арзонроq сотib olib qimmatroq sotadi. Rostakam kolleksionerlar o'zi qimmatga shu. Endi shunaqa bubble bo'lib qoldiki, bu hozir shunaqa hype bo'lganidan ulardan sotib olayotgan odamni o'zi ham bilmaydi-da. Kolleksioner bo'lmasa ham o'zicha kolleksioner bo'lib qoldi. Mani yonimda bitta restoranda o'tirganimda Miami'da Web3 qanaqadir summit bo'layotgan paytida bitta bola CryptoPunk nima qaysidir NFT'ni sotib olayotdi-da. Yonimda 25 000 dollarga sotib oldi-da Ethereum'ga. Вау, qara chiroyli ya, zo'r edi otdi. Bunda qarama, yo, menga yoqmadi bu narsa deganda. U unga ham yoqmayapti o'zi, lekin bu solib sotmoqchi-da, u o'zini ishontiryapti-da, o'zicha kolleksionerdi, lekin kolleksioner emas u. O'shanga shunaqa hype paytida hammaga kazatsa qiladi, tipa kolleksioner etmaydi, men prosta perekupchikman deydi. Yo, men kolleksionerman, menga yoqadi bu narsa deydi. Ну, а тогда 99% odamlar prosta pul uchun, pulga uchib shu narsani qiyotdi. Kolleksionerlar kam juda. Shu metaolam va NFT'ni Amerikada ko'rdi, juda boom berdi. Endi O'zbekistonga necha yilda yoki qanchada kirib keladi va men masalan qo'shnim Botir aka bunga nima deydilar? Na. Botir akani taniyman. Ular bilan gaplashdim. Hozir. Endi bu narsa onlayn bo'lgani uchun o'zi в целом globalizatsiya hozir tezlashgan. Juboy narsa Amerikada bo'ladimi, boshqa yerda bo'ladimi? Кирип келиш деган нарса уже йўқолиб кетди концепти. То есть, сал кечроқ келиш мумкин, лекин олдиндаги 5-10 йилда келмайди. Чунки бу интернет, интернет уже битта давлатдики-да, шунақа қараш керак. У Американин интернети билан Ўзбекистон интернети деярли фарқи йўқ, бу ҳам интернет-интернет-да. Метадунё шунда ҳам ки приколи, сиз любой жойда турган бўлсангиз ҳам бир хил дўст бўласиз-да, ўша метадунёга. Ўшанга кириб келиш жуда тез бўлади. Qachonki Amerikada mainstream bo'lsa, почти одновременно O'zbekistonda ham mainstream bo'ladi, chunki mana Xudoga shukr почти internet dostup muammosi хотя бы Toshkentning o'zida unaqa muammo emas hozir, bilishim bo'yicha oldinga qaraganda. Qachonki internetga dostup bo'lsa, сразу dostup bo'lib ketaveradi. Lokalizatsiya degan narsani o'zi ham yo'qoladi, chunki уже bitta davlat deb qarash kerak internetga. Bu Amerika interneti anomas. Endi mana Xitoy boshqacha internet qilib qo'ymoqchi o'ziga, o'tda ograniченный-ku, lekin u ham yo'qoladi-da. Xitoy ograniченийlar ham tushib ketadi. Butun dunyoning interneti bitta global village deydi, shunaqa bo'lib qoladi. Web 3.0 da bu faqat, da. И Web 3, как раз ochayotgan temamiz, shu narsaga davlatlar qo'yayotgan ograniченийga chek qo'yadi va to'xtatadi. Shu bilan свободный интернет деген нәрсе пайда болады шунда. Чексиз интернет. Чексиз интернет. Хаммага қызық савол, бізге қанақ қып NFT-де пул топсақ болады? Да. Именно қанақ қып пул топшыны мана курсымда, платный курсда өгетемін. Шу үшін ham бұл келдім. Жоқ. Қазір. Комментарийде ссылка. Ссылка комментарийде. Amir деген код билан 10% скидка оласизлар. Промокод ишланади ҳозир. Ҳозир курслар сотиш ниятимиз йўқ. Именно қанақа маша-маша насарларни қилсангиз пул топасиз деган нарса ўзи ҳеч қачон ишониш керак эмас. Кимдирки сизга шунақа деса, аниқ мана битта 50%, 200%, 500% даромад топа келади деган нарсани ўзи бу как англисчада айтганда BS, да?
Но трендлерні ічіден овгені постоянно трендлігі слідіць, хто сіз. І сіз іменне ішонген NFT-проєктіз босе, уне запускаць хоткен командагі ішон сіз. Обші кабеткенде 99% NFT-проєктлі хозар хайп, і уле хамас провал боле дікенгі 5 ілі чіде, йолку кетаде. Агар ки 2017-2018 іл блокчейн темасіне фолоу кіген босіз, білесіз, ICO деген нәрсі болады олды. Бұтын хайп ICO де болады. 2017-2018 ICO бұл как IPO деген нәрсі, публичный офер қылынады компанияны. Кіті сөзді, чинтуралсіз IPO, ICO. Хоп, IPO бұл компания публичный рынкі чыққан пайта IPO қылады. Initial Public Offering. Акциялары зі чыққа заску рынкі. Оше IPO мәне, Tesla акциялары сатылады. Facebook қиян, Tesla қиян, хама қиян. ICO бұл IPO қоткеніңізді рынок ортада тұрады. Опять же, бұл централизованы. Сіз NASDAQ-ға барушыз керек, New York Stock Exchange-ді қоясыз ма, корейский exchange-ді, японский exchange-ді қойсыз, Лондон-ді қойсыз болады. Акцияларыз размещать қылыш үшін, опять же, үші Central Institution-на ұшыз керек. ICO – это то же самое, но сіз акцияны орнеге токен сатасыз. Өзізіні криптовалюта езіні чықазасыз. Бұл криптовалютаны адамды сатуасы болады. Отты қанады бір контракт жазылған болушы мүмкін, как акцияны сатып алғанда ке, фақат акцияны орнына токеніңізді сатып алады, дейсіз да. Вот, 2017-2018 жылы машина нәрсе енді концепт шыққан пайда, жүдді қатты хайп болған. Хар бір Google-ды хама ICO запускать қылышы бастаған, де. Түшінерсіз проектлі. Худды шынақа қана хайп болған болса, халаян бар мана Shiba Inu, башқа ану коинле запускать қылышы болды. Оле уже даже без ICO просто токен шығады. Shitcoin дейді оны. Жаңа шиткоинлі көп еп кеткен. NFT-лі әмшін қады. Болар болмас проектланы NFT қылып запускан қылыш отты, хайп арқалы пүл көтарыш отты. Көплі үшін бұл просто пүл көтарыш боп қалды. Енді сіз қана қыпыл топсез болады. Торы елі сіз өзіз ішонген адамге фақат қылышыз керек. Ман фақат, мана машин индустрияда Гэри Вейнерчукке ішонаман. Енді башқалайым бар күшлі. Лекен ман маши адамны NFT-ларге ішонаман. Ва шу NFT-ларни сотып алганман. Немаге? Чунки ман Гэри Вейнерчук мошенник эмас, эртеге просто проектни провалит қилиб, ану қилмайди деб ишонаман. У адашмасам 32 миллион доллар пул кўтарди NFT-сидан. Но ҳар бир NFT-ни сотып алган одам агар 100% даромад қилмаса, бошқа тарафлама ютади-да. Чунки ҳар бир NFT-сида контракт ёзилган, utility-си бор-да ўтди. Либо сіз оны выступлениясыға текінге билет оласыз, либо там 30 минутлі фейстайм қыласыз оны білән, либо яна башқа нәрсе, отты көп қар бір NFT-ні бітті ютуғли жойы бар, де? Қиматы бар. Масалан, бірінші NFT сотып алышымға ем, пүл ебасы, агар фақат компьютерім бар, интернет бар, ба фотошоп, масалан, қанда үшінде пүл тапшы мүмгі? Зор мене, бұл ікінші елі, маші елігі ма өзім көп қаушанам мен. Сіз бұроны NFT-сіге ем пілтік сіз болады, үнгері әліні шон сіз, бұл бітті елі, long term. Икінші елі, сіз өзізге шон сіз, бәрін шон аватты. Етелік сіз starting artist сіз, енді башла ваткен иллюстратор сіз, енді башла ваткен, еткенімдекі, әдшеріндекі, әшіледі карьеріз енді башла васыз. Да, creator, creator economy де, сіз енді башла васыз, тиктокер болышызам мүмкін. Кім болышызам? Өзізіні лайқызы әнді башлауыз, әнді көтәрілі басты, де? И сізіні әтелік бар еғытан 500 тәмі, 1000 тәмі фолловеріз бар, көттемәз. Лекен ічіде сізге реалін ішонадыған 50 тәсі бар, де? Үшілі сату алады сізге пүлтті кішке тәйір, де? Үшінді сіз чықас сез болады өзізі NFT-ізіні. Үні әшілізмі, өзізіні видеоизмі, өзі бірінші ijodiz, де? Үші ijodizні NFT қып сатсез болады. Үні өзізіні сайтызды запускат сіз болады, екі OpenSea деген площадкалады запускат сіз болады. Ва сіздан өткі контракт өзіп көйсіз болады. Кімді кім, мәне маше NFT-імі сатуасы, ең қымматыны 500 доллар лейсіні. Любой пайд, мән қанақы көтәріліп кетмесімам, зор звезда болып кетмесімам, мәнге лична өзалейді, мәне қар дөм жоқ беремен деген контракт өзіп көйсіз болады. Бұл зорды, ертеге там Амир ең қатты личнес болып кетсі, мән үнге любой пайд өзім жоқ берекен деген адамлы сату алады сіз NFT-ізді. Yoki da boshqa narsa yozsangiz bo'ladi. Kimda kim mana bu NFT'ni sotib olsa, sal arzonrog'ini. Men unga bir oyda bir marta telefonlashib turaman. Yoki har doim men unga rasmga tushishga ruxsat beraman. Mana shunaqa, to'g'ri, xohlagan narsangizni yozib qo'ysangiz bo'ladi. Bu sizga qanaqadir utility beradi, o'sha polnomochiya, как ichida yozilgan kontraktdagi narsani obyazovat qiladi. Demak, o'z ijodkorlik
qobiliyatiga ishongan odam NFT'ni o'zi sota oladi. Shunaqa ko'tarilayotgan, endi boshlayotgan ijodkorlar creator economy degan hozir konseptdan bor. O'zini NFT proyektini zapuskat qilishi shart darajada bo'layman, chunki ko'tarilgan paytda o'sha NFT'ni olgan birinchi fanatlari yam pul topadi undan. I hozir ham o'zi pul ko'tara oladi. Men o'zim shunga o'xshash loyiha qildim deb hisoblasa bo'ladi. Bu NFT bo'lmagan, lekin Human IPO degan bitta platforma bor. Mana crowdfunding platformalari hozir juda popularni, u yerda Kickstarter bor, tam Indiegogo boshqalari bor. Human IPO degan narsa ham boshlandi. Mana hozir siz har xil kompaniyalarda stoklar sotib olasiz. Aytaylik, Tesla'ni stokini birinchi sotib olgan odamlar, bu aksiya to'g'ri? Aksiya, da, aksiyasini sotib olgan odamlar 100 dollarga olgan odamlar keyin mana 1000 dollarga chiqib ketdi, 10 barobar ko'tardi deb pulini. 1 yil ichida. Chunki kompaniya ko'tarildi, kompaniyaga ishonch darajasi ko'tarildi, ne prosta kompaniya, endi o'zini tema, nima Tesla ko'tarilgani. No, endi birinchi marta tarixda kompaniyalarga emas, odamlarga lichna pul tikish qobiliyati paydo bo'ldi odamlarda-da, peer to peer ni. Odamlarga investitsiya. Investitsiya, mana даже Lingua Marina'ni bilsiz, blogger nega million dollardan oshiq o'ziga tikishdi, lichni brendiga venture kapital kirdi. Kompaniyasiga emas, o'ziga. Human IPO degan platformaga chiqdi. U yerda odamlar o'zini IPO qilsa bo'ladi. Siz kompaniyangiz emasda, sizda 5 ta kompaniya bo'lishi mumkin yoki 0 ta kompaniya bo'lishi mumkin. O'shanda men qiziqib, o'zim uchun как опыт uchun o'zimni IPO qildim va mana aksiyalarimni narxi qo'yilgan. U yerda bitta aksiyam 1 soatga tengdi, to есть odamning aksiyasi qanaqa o'lchanadi? Vaqt bilan o'lchanadi. Bitta aksiya bu 1 soat vaqt. Endi o'tdi, любой narsa qila olmaysiz mana o'z vaqtim bilan. Aytganingizni qilmayman, siz bilan video sonuga chiqaman-da, ili lichna ko'rishishga anonim bor. Siz sotib olsangiz mana aksiyamni. Bitta aksiyam sizlar hammasini eshitiringlar. Da, bitta aksiyam masalan 100 dollardan-da. O'sha prosta ради интереса запускать qildim. Umuman tanimaydigan odamlarim Amerikada mana aksiyalarimni sotib olishni boshladi. Yo'lda qanaqa qilganman? O'zim to'g'rimda aytib bergan, mana mashaqa odamman, mashaqa rejalarim bor deb to'g'ri o'zimni sotishim kerak edi. O'sha qildim. Umuman tanimaydigan odamlarim Kanadadan, Amerikadan, Gonkongdan даже bittasi soat aksiyalarimni sotib oldi-da. Hozir u pul menga tushgan, to'g'ri u 100 dollar, to'g'ri menga qanaqadir qadriyati bor-da. Men xudo xolisa ertaga ko'tarilsam, yana ham mashhur bo'lib, hozir mashhur emasman, вообще mashhur bo'lsam ular meni 100 dollarga olgan narsasini 1000 dollarga, balki 10000 dollarga sotib olishi mumkin. Tasavvur qiling, Elon Muskni 2002-yil shu narsa zapuskat qilganida jon deb 100 dollarga ham sotgan bo'lardi vaqtini, chunki o'sha payt umuman puli bo'lmagandi. Hozir Elon Musk bir soatda nech pul turadi? Million dollarga ham sotsangiz bo'ladi-da. O'shanda-da kuch mana NFT'ni shundaki kuchi kimdir ko'tarilgan payti sizni o'sha olgan anonsini xolasa sotsa bo'ladi, xolasa boshqacha ishlatsa bo'ladi. O'shanga bu ka crowdfunding platformada ham ishlatilyapti-da hozir. Va sroki yo'q, shunaqa yillab turishi mumkin. U ham sizdan zavisiy qiladi. O'zingiz xolasangiz srok yozib qo'ysangiz bo'ladi o'tga. Mashinchadan keyin buni aktualni bo'ladi, shuni paytgacha ishlatish kerak deb yozsangiz ham shunda-da beauty. Shu siz o'zingiz yozib qo'ya olasiz smart contractga qanaqa darajada ishlatsa bo'ladi, nimaga ishlatsa bo'ladi. Siz operator tomonidan xohlagan ishingizni qila olmaysiz, 100 dollarga vaqtim olib, agrotizni chopib bermayman men. Meta dunyo haqida ko'p filmlar ko'rganmiz. Amerikada ham hamma mancha bu to'g'risida gaplashyapti. Bizga ham sal shu onsoro yo'lda tushuntirib bersangiz zo'r bo'lardi. Meta dunyo nima u? Na, meta dunyo bu mana o'yinlar o'ynagan odam yaxshi boshlanadi. Agar GTA o'yinini menimcha hamma o'ynagan, Counter Strike boshqa. Na, u ham meta dunyoning boshlanishi bo'lganda bundoq qarasa, chunki mana как бы не раништа, men yoshligimda eng yaxshi ko'rgan o'yinim GTA Vice City bo'lardi. O'sha yerda men o'sha shahar bo'yicha yurardim, missiyalarni o'tardim, mashinalarda yurardim-da. Shunaqa bo'ldiki, taqdir men bilmasdim, akazatsiya u shahar Miami ni kopiyasi ekan-da. Hozirda именно Miami shahrida fiziki o'zim yashayman. То есть men virtual dunyoda 6 yoshli bola bo'lib, o'sha shaharda o'sha yurganman, hamma joylarni ko'rganman-da, ama hozir endi realni o'sha yerda uyda yashayapman-da, o'sha shaharda. Endi nima bo'yaptiki,
o'yinlar o'tdi просто как entertainment bo'lganda. Lekin bunda olib qarasa, keyin onlayn o'yinlar ham paydo bo'lishni boshladi. O'rtoqlaringiz bilan bitta shaharda yursangiz bo'ladi. Onlayn da bitta yursizmi? O'sha yerda uje gaplashishlar paydo bo'ldi o'yinlarda-da. Shunaqa qilib odamlar tushundiki, vau, o'yinlar ne просто o'yin ekan, faqat razlichenie uchun emas. Bu yerda boshqa narsalar ham qo'shsak bo'lar ekan. Mana Minecraftlar paydo bo'ldi, o'tdi, uylar qurishni boshlashdi. To есть gamerlar birinchi bo'lib shu narsani adaptera bo'ldi meta dunyoni. Men o'zim ham gamer bo'lganman, keyin o'sha teenage paytimda tashlaganman chunki men o'ylaganman bu narsa meni tam yomon yo'lga yo'savotdi, anu degan gaplar bo'lgan o'sha payt men ham tashlaganman, men ish qilishim kerak ekan deb. Hozir tushunaman, vau, gamerlar nabarot birinchi bo'lib kirib ketibdi bu dunyoga doimo. Chunki tasavvur qiling, o'sha o'yinda grafikasi chotki bo'lsa, zo'r bo'lsa, siz VR achki taqdingizda kirib ketdingiz o'sha o'yinning ichigada. Bunda qarasa, hayot ham bitta o'yinda. Elon Musk вообще ishonadi, что bizning dunyoyimiz bu simulyatsiya, kompyuterdagi. Endi teoretikki bizning dunyodagi fizikani recreate qilsa bo'ladi-da, meta dunyoda. Endi sekin shu proses boshlanyapti. И odamlar всё больше и больше virtual dunyoga kirib boryapti. Bu narsa mana даже 2D formatda ham olsak, Instagram, Facebookda o'tiramiz-ku. U yerda ham bizning virtual shaxsimiz bor-da. Instagramda o'zingizdan grubo qara yashidgan odamingiz bu hayotdagi odamingiz emas-da. Bu ham o'zichalik metaverse. O'zicha kichkina metaverse-da bu ham. Kichkin, to есть transition такой bo'ladi-da. O'shandan sekin уже 3D ga o'tamiz, 2D dan 3D ga o'tamiz. Shu narsagacha boryaptiki, что mana Instagram nima o'tiramiz. U ham bitta dunyo, u yerda o'zimizdan aytganimizdagi shaxsimiz bor, o'rtoqlarimiz bor. Mana nechta o'rtog'im bor, Facebookda, Instagramda gaplashib turaman, lekin hayotda umuman ko'rmaganman ularni. Lekin tem не менее, biz постоянно gaplashib turamiz, video zonoklar ham boshqa. Mana hozir bitta biznes loyiha ham boshlaganman, Chexoslovakiyadagi bolalar bilan hayotda ularni fizik ko'rmaganman. Ana nima qilaman ularni fizik ko'rib, agar biz bir-birimizdan tushunsak, gaplasha olsak, biznes yurita olsak, pul topa olsak. U yerda ham o'zining iqtisodiyoti bor-ku. Pul internet ichida aylanyapti-ku virtual dunyoda. То есть virtual dunyoda teoretikki hamma narsa qilsa bo'ladi, u кроме там физических нужд, то есть там hojatga chiqishingiz, ovqatlanishingizdan tashqari hamma narsani virtual dunyoda qilsangiz bo'ladi. O'shanga u yerda chek yo'q-da. Любой dunyoni физический точкасida turgan odam bilan взаимодействовать qilsangiz bo'ladi. Shu sababli ham virtual dunyolar mana Fortnite o'yini уже meta dunyoga aylandi. U не просто o'yin, o'tda konsertlar bo'yapti, o'tda eventlar bo'yapti, tanishuv, networking eventlari bo'yapti, hamma narsa bo'yapti. И men ishonaman, kelajakda har bir odam mana telefonda necha soat ketkazotgan bo'lsa, 5-6 soat уже telefon bo'lmaydi, u yerda VR ochki yoki AR ochki, дополнительный реальность ochkisini taqib yuramiz. U перчатка. Ну, перчатка emas, дополнительный реальность ochkisi mana keyingi yil Apple chiqazotdi o'z ochkisini. U ka gologramma. Siz taqasizda, mana bu ekranlaringiz уже fiziki telefon ko'tarib yurishingiz kerak emas-da. Prinsipi telefon nima kerak? Ekrandagi narsani ko'rish uchun kerak-da. A o'sha ekran agar virtual bo'lganida-chi? Gologramma bo'lganida-chi? Bu dunyoga qo'shiladi. Qo'shiladi. Fiziki dunyo bilan virtual dunyo aralashish bo'ladi. Men o'zim ko'proq 100% virtual dunyoga emas, aralash mixga ishonaman. Mixda 100% biz yuramiz, hamma mana даже vizual bo'lgan narsalarchi bizga fiziki shart emas, mana bu kartinani nima yozib qo'yishgan? Ko'rish uchun. Uni ushash uchun emas, yeb ko'rish uchun emas. Tasavvur qiling, shu kartina gologramma bo'lganida. Siz даже aytdingiz menga videoda, hozir montaj qilib bir narsa qo'yib qo'yamiz bu yerga dedingiz. O'sha montaj bo'lsa, odamga ko'rinsa, nima qilinadi? Fiziki bu narsa turishi shart emas-ku. O'shanga men bu haykalchalar, mana bu pardani ham rangi, gilam, hammasi virtualga o'tadi-da, bular gologramma bo'lib turadi. A fiziki faqat bizga kerak bo'lgan mana stul kerakmi o'tirishimiz uchun? Stul просто komfortni bo'lish kerak o'tirish uchun, shunaqa bo'ladi komfortni. Lekin даже rangi ham, dizayni ham, даже futbolkamizning dizaynlari ham virtualga o'tib ketadi. Fiziki dunyo bilan virtual dunyo aralashib ketadi shunda. Mana shu meta dunyo deb chaqirsa bo'ladi. То есть biz 100% fiziki dunyodan chiqib keta olmaymiz. Kelajakda там mozgimizni flashkaga загрузить qilib virtual dunyoga o'tishimiz mumkin. Endi bu juda такой. Да, oldindagi kelajak. O'shanga hozirchalik transition такой плавный bo'ladi. И biz bu narsani уже internet chiqqanidan beri mana 90-yillardan beri уже boshlab kelyapmiz. Sezilmaydi, sekin-sekin bo'yotganiga. Bu yo'lga tezlashib ketyapti yana ham. Shunaqa qilib meta dunyo bu o'yinga o'xshab
qatadir yashaymiz. Masalan, odamlar shuning uchun sotib olyapti, to'g'rimi? Uylar, NFT, metaverse-larda. Da, qadriyati o'tdi ham bor-da, mana uy nima kerak? Endi yashashdan tashqari lokatsiya uchun ham olamiz, chiroylilik uchun ham olamiz, ichiga odamlarni chaqirish uchun ham olamiz. Apparatcha siz o'tda uxlamasligingiz mumkin o'zingiz, lekin uyingizga kimdir mehmonga chaqirish uchun ham uy kerak-da virtual dunyoda. Tasavvur qiling, hammamiz 5-6 soat kuniga virtual dunyoda o'tqizsak, bizga chiroyli mashina kerak-da. Chiroyli uy kerak, chiroyli kiyim kerak. O'shanga virtual kiyimlar, virtual magazinlar. Mana biz o'zimizga tajribada aytaman. Hozir Miami'ni i Las Vegas, New York, Mashkotta shaharlarini bitta do'stim virtual tarzga o'tkazyapti, meta dunyosini yaratyapti, meta versiyasini yaratyapti-da. O'sha yerda menga birinchi Miami'ni ochganda demo qildi. Webda qildi, даже VR очки taqmadim. Webda kompyuterda ko'rdim men. U tam bir xil anulan zdaniyalarni kopiya qilib yaratibdi o'sha yerda-da. Men yugurdim, o'sha yerda qaradim, zo'r-da, grafikasi ham zo'r. Sekin уже odamlar kirishni ham boshladi. Men boshqa odamlar uyda o'tirgan odamlar bilan ham o'sha yerda gaplashib yurdim. Kelmadim, "Va, mana magazining zo'r ekan. Sotasanmi?" dedim. "Yo'q, hali sotmayman, hozir sen tekinga beraman hozir" dedi. Men tekinga o'sha joyni уже rezerv qilib qo'ydim. Chunki hali trafik katta emas-da. Xudo xolasa 1 yil 2 yilda o'sha yerda katta trafik bo'lsa, hamma o'sha meta dunyoga kirishni boshlasa, bizani kompaniya Jaftan o'sha yerda sentralniy lokatsiyada, Miami sentrida joyimiz bo'ladi. O'sha yerga realniy mijozlar kiradi, virtual dunyoda i bizani usulgalarni sotib olishni boshlaydi. Shunaqa qiymati bor-da yotdi. Shunaqa qilib, ya'ni sayohatchilik ham oson bo'ladi. Men O'zbekistonda turib shu Miami'ga ofislarga kela olaman. Da, hozir ham kira olasiz Miami'da ofisimizga. Bu bizning saytimizda. Saytda informatsiya ola olasiz, kimdir bilan gaplasha olasiz. U bu de, lekin takoy kirib ketmaysiz ichiga, 3D emas-da. Endi bu yog'i 3D bo'ladi bu narsa. NFT'ni juda ko'p pozitiv tomonlarini ko'rdik. Hammasi yaxshi, zo'r, ko'p pulga sotilyapti, lekin buni ham yomon tomonlari bo'lsa kerak. Da, albatta, hamma narsani other side of the coin deydi. O'sha narigi tarafi bor. Bu hozirda shuncha qiymat olib kelayotgan bo'lsa ham, tam granitsalarni o'chirayapti, odamlarga imkoniyatlar yaratayapti uyda o'tirib pul topishga, Zimbabveda yashasa ham, boshqa joyda yashasa ham. Lekin blockchain texnologiyaning minus tarafi shundaki, afsuski, blockchainda bo'layotgan tranzaksiyalar o'tishi uchun katta-katta mashina kompyuterlar ishlaydi, serverlar ishlaydi. Ular hammasi ishlash uchun juda katta energiya ketadi. Energiya ham ograniченный resurs, limited resource. O'shanga u narsa o'tgani uchun ham climate changega ta'sir qilyapti bu narsa. То есть климат o'zgarishi, men bu hozirgi mana Kaliforniyadagi o'tgan pojarlar, ledniковый потопление Антарктидадагы, даже O'zbekistondagi песчаный бурялар ham shuni bo'layotgan bo'lishi mumkin. Bu ko'proq qurilish kompaniyalarimiz bilinglar, endi u ham bu ham bo'lishi mumkin. Xullas NFT, blockchain zo'r-ku, lekin hozirda alternativalar topishimiz shart, bo'lmasa klimatimiz o'zgarib, bizga bu virtual dunyo paydo bo'layotganimiz uchun ham fiziki hali bu yerda yashayapmiz. O'shanga agar uyimiz buzilib ketsa yoki shtorm bo'lib kelsa, u virtual dunyo ham buzilib ketadi. O'shanga ushan ustida ishlayotgan kompaniyalar ham bor, minuslari bo'lganligi, опять же, там, где есть проблемы, проблема bo'lgan paytda возможность bor, imkoniyat bor, biznes yaratish kerak. Mana kimda-kim ekologiyani saqlaydigan biznes yaratayotgan bo'lsa, bu juda zo'r. Hozir ham mana Solano degan yangi blockchain chiqqan. U bo'lay Ethereum'ga qaraganda kamroq energiya oladigan, bo'lay ekologik tozaroq platforma. Shu narsalar rivojlanib boradi, опять же, talab bo'lgan joyda предложение ham chiqadi. Shuna qilib, yomon tomoni bu ko'p elektr energiya olib qo'yapti. Shuning uchun ko'p zarar narsalar havoga chiqib, klimat almashyapti. Albatta da, yosh pokoleniya birinchi bo'lib bu narsaga kiradi. Mana yosh jiyanlarim ham uje bu narsada o'sganda, uje VR achkisida, tam PlayStationida o'sgan, ular uchun absolut normalni virtual narsa sotib olish, lekin ota-onalarga, конечно, bu dika. Men lekin hammada har xil. Masalan, men odam NFT nimaligini tushuntirib berganimda zo'r, davay men butun merosimni, uylarimni, hamma narsani NFT-ga o'tkazaman dedilar. Endi bu такой редкий тип людей. Hamma deb shunaqa. Anda bo'lsa. Shunaqa. No,
boshqalarga, o, даже yoshlar ham, даже bizning o'zimizdagilar ham уже этот, ay, qanaqasiga butun мне страшно, qo'rqib ketyapman, qanaqasiga virtual dunyoda yashaymiz, deyapti-da. Endi bir tomondan qo'rqinchli mana Black Mirror degan serial bor, o'shatda ghost beradi, qanaqa minuslari bor, qanaqa tam bu dunyoga o'tib ketishimiz mumkin yo'q-yo, lekin nima bo'lganda ham bu narsa уже evolyutsiya-da, evolyutsiyani to'xtatib bo'lmaydi. Bu narsa kelyapmiz уже. Nima qilish kerak? Просто adaptatsiya qilib yashash kerak bu narsa bilan. Qabul qilish kerak. Qabul qilish kerak bu narsani, chunki ota-onalar ham xolasanglar, xolamasanglar 10 yil oldin mana esimda 10 даже 5 yil oldin mana mobilni telefonlar ko'tarilayotgan paytda menga ota-onam mobilni telefon bermagan. Yo'q, bu zarar, tam endi oyim aytganlar buni ko'p odam o'sha paytda aytadi, "Davay, davay." Oyim ko'p, "Yo'q, bu zarar, oblučenie, oblučenie, даже kompyuter bermasdi." Hozir nima bo'ldi? Kompyuter sixchim yashamayapti. Adamni o'zlarida, oyimda ham kompyuter bor, hammada kompyuter bo'lsa, личный телефон, hammada busiz yashab bo'lmayapti-da, уже organ bo'lib qoldi-da bu. Да, gadgetlarimiz hayotimizni ham, уже o'zimizni badanimizdan bir qismiga aylandi. Уже bu yog'i evolyutsiya mana wearable devices, mana Apple Watch, AirPods, hammasi уже shunchalik badanimizga ham kirib ketyapti. Achki, linza следующий этап. Yo'lmaskacha mozgimizga chip qo'ymoqchi. Mana shunaqa narsalar bu уже to'xtatib bo'lmaydigan protsessda, buni narsani to'xtata olmaymiz. Nima qilish kerak? Bu yerda evolyutsiya bo'ladi, atbor bo'ladi, любой narsadagi, любой изменение bo'layotganda atbor bo'ladi. Bu narsaga ko'nikib, o'rganib oladigan odamlar bo'ladi va bu narsada yutib chiqadigan odamlar bo'ladi. Hozirdan yutib, shu narsani o'rganayotganlar bo'ladi. Yo'qda qolib ketganlar bo'ladi. Xuddi shu любой texnologiya kelganda, industrialni promышленность bo'lganda ham, adashmasam 18-asrda birinchi zavodlarda avtomatizatsiya paydo bo'lgan paytida u yerda ham ishchilar boom qilgan. Voy, biz ishsiz qolib ketamiz, men bu оборудование mani ishim olib qo'yadi degan такой бунтлар bo'lgan. Lekin vitoga nima bo'ldi? Yangi professiyalar paydo bo'ldi. Injener, mexanik paydo bo'ldi, o'sha оборудование qaraydigan, texnolog paydo bo'ldi, boshqa professiyalar paydo bo'ldi. Yana ham shunaqa bo'ladi. Atbor bo'ladi, yangi professiyalar paydo bo'ladi, yangi professiyalarga adaptatsiyalangan odamlar bo'ladi. Orqada qolib ketganlar ham bo'ladi. Lekin bu safar afsuski orqada qolib ketganlar ko'proq bo'ladi va juda tez bo'ladi bu narsa. U yo'q paytda 100 yil, 50 yil ichida bo'lgan narsa hozir 3-4 yil ichida bo'lib ketyapti-da. Nima bo'ladi ishsiz qolib ketganlar bilan endi? Hozirda endi bu conspiracy theory desa bo'ladi, lekin mana shu narsaga ishonamanki, COVID-da endi bilmayman, odamlar o'zi yaratganmi yo'qmi, no. COVID paytida Amerikada pasobiya davlat qilish boshlashdi odamlarga, ishsiz o'tirganligi. Просто так uyda o'tirganligi $4000 uyda olib o'tirishdi odamlarda. Bu deb o'ylayman, ular test qildi, UBS degan narsani, Universal Basic Income. Odamlarga просто uyda o'tirganligi pul to'lash kerak-da. Boshida shu etapga o'tib olganimizcha, adaptatsiya qilguncha odamlarga pasobiya to'lab turishadi. Keyin sekin-sekin zarplataga o'xshab. Ishsiz qolganlarga-da bu. Realni uni qobiliyati yo'q, o'sha yangi ishchilar tam bo'lish yangi workforce-ga o'tib olishiga hali transition paytida ularga pul to'lab turishadi. Lekin sekin shu odam o'tadi shu narsaga, yangi chiqayotgan kasblarga o'tib oladi va yangi dunyoga adaptatsiya qiladi. I ko'p ishlar metafsilanlarning o'zida bo'ladi. Siz tam просто bitta kichkintay joyda yashab turib, meta dunyoda katta odam bo'lishingiz mumkin-da. Bugungi suhbat uchun chaqirganingiz uchun Merit jamoasiga juda katta rahmat. Qiziqarli bo'ldi deb umid qilaman, tushunarli bo'ldi deb umid qilaman. Agar yana savollar bo'lsa, kommentariyada qoldirib o'ringlar. I bitta gap bilan shu muloqotni tugatsak bo'ladi. Qo'rqib bu narsa sizlarga juda dikkat ko'ringan bo'lsa, bitta gap bor. O'zi в целом aytganda change is the only constant deydi. То есть bu dunyoda bitta narsa faqat stabilni bo'ladi. Bu o'zgarishlar. Har doim odam tarixida o'zgarishlar bo'lib boradi. Va siz либо o'zgarishga tayyor bo'lasiz, либо orqada qolib ketasiz. Rahmat. NFT industriyasi qiziqtirdimi? Unda hamma videoda aytilgan platforma linklari video ostida. Kengi video mavzusini aynan sen tanlashing mumkin. Shunchaki kommentlarda o'z xohlagan mavzuingni yozib qoldir.